Sizlarga Amerikani oddiy bir odamlaridan birini ko'rsataymi? Mana Porsche Carrera GT 911 turboni bilan yetib olib o'qidish. Mercedes Geländewagen, ya'ni bizni tilda gelik yoki pedik tortib ketyapti, mana qaranglar. Nima gap? Крутой lar, gelikda mina qilib yuradiganlar aravasiga Porsche Carrera GT 911 turboni qo'yib olib ketyapti. Сука, traktor sifatida ko'ryapti gelikda. Amerikaliklarning fikrlashi. Biznesmen bo'lsa kerak yoki yaxshiroq joyda o'qib bitirgan bo'lsa, yaxshiroq ishda ishlasa kerak-da. O'zbekni fikrlashi. Birovlarni haqqini yegan haromxo'r, haromxo'r toshot. Amerikaliklarni shu yo'ldagi etiketiga qoyil qolamanda, пробка da ketsak mayli, lekin oldiga mana traklarni yo'liga suqilmaylik deb sabr qilib ketishyapti. Bir-birini onasidan ketmasdan yoki qiz bola bo'lsa yo'lini siqmasdan, men qo'rqmayman, u qiz boladan menga hech narsa qila olmaydi-yu demasdan mana sabr qilib пробка da ketishyapti. Bizda shu qizlarga hujum qilishni bilishadi yoki nomer viloyatniki bo'lsa, ashlarga hujum qilishni bilishadi xolos u. Qaranglar, o'zimni liniyamda chiroyli ketyapman. Mazza, amerikanlar, men sizlarni yaxshi ko'raman.